Bugun sizlar bilan ba'zi horror filmlardan ham dahshatliroq bo'lgan bir film haqida gaplashamiz. Gap Thomas Vinterbergning Ov filmi haqida ketmoqda. Nima uchun ba'zi horror filmlardan ham dahshatliroq dedim? Chunki horror filmlarni ko'rish davomida biz baribir bilib turamiz. U qahramonlar to'qima, u syujet to'qima, u hayotda sodir bo'lmaydi. Lekin bu filmni ko'rish davomida esa undagi istalgan voqea bizning hayotimizda ham sodir bo'lishi mumkinligini his qilib turamiz va bu juda ham dahshatli. Kinoning syujetiga qisqacha to'xtalib o'taman. Bosh qahramonimiz Lukas, u kichkina bir shaharchada bog'cha tarbiyachisi bo'lib ishlaydi. Uni hayotida hammasi joyida, uni eng yaqin do'stlari uning yonida, doimo ular bilan uchrashib turadi. Bog'chada bolalar uni juda ham yaxshi ko'radi. Lukas ularga mehribon, go'yoki tashqaridan qaraganda hammasi idealdek. Lekin birgina kichkina xato uning hayotini ostin-ustun qilib yuboradi. Lukasning eng yaqin do'sti bor. U do'stining qizchasi Klara ham ana shu bog'chaga boradi. Klara uchun Lukas dunyodagi juda ham mehribon inson, uni eng yaqin do'sti deb biladi. Kichkina bolachalar kimnidir o'ziga juda ham yaqin oldimi, undan har doim yaxshi harakatlarni, yaxshi so'zlarni va mehribonchilikni kutadi. Lekin kichik bir epizodda Lukas Klaraga kichkina bir tanbehcha beradi va bu Klaraga juda ham og'ir botadi. Tabiiyki Klara eng yaqin do'stidan bunday harakatni kutmagan va bundan jahli chiqib, nojo'ya bir ayblovni o'ylab topadi va uni bog'cha mudirasiga aytib beradi. Xo'sh, yoshgina qizchaning xayolida bunday o'y va ayblovlar qanday paydo bo'lishi mumkin degan savol tug'ilishi mumkin. Kinoni ozgina orqaroqqa qaytaramiz va mana shu epizodga e'tibor qilamiz. Was er klar? Nu strider livet i luften. Kom nu, lad os gå ned på værelset. Det er vildt. Kæmpe stor luderkæmpe. Ko'rganingizdek, bir necha soniya davomida Klaraning akasi unga planshetda bir uyatsiz lavhani ko'rsatib o'tib ketdi. Yosh bolalar dunyoni endi anglash paytida hamma narsaga e'tibor bilan qarashadi va hamma narsa ularning ongida mustahkam o'rin egallaydi. Va mana shuni ta'sirida Lukasdan jahli chiqqan vaqtda o'sha ikkalasini qorishtirib, o'sha tasvir va o'sha ayblovni birlashtirib, bog'cha mudirasiga umuman boshqacha talqinda o'zi bilmagan holda, adashgan holda, yoshgina bola u aytayotgan gapi qanaqa holatlarga olib kelishini bilmaydi va mana shu narsani bog'cha mudirasiga aytib beradi. Bog'cha mudirasi esa bolalar umuman yolg'on gapirmaydi degan qat'iy iboraga ishonadi va mana shu narsani fojia darajasiga olib chiqadi. Va qarabsizki, Lukas bir necha soat ichida hamma yaxshi ko'radigan do'stdan jamiyat dushmaniga aylanadi, qoladi. Film nomiga e'tibor beramiz. Ov. Film davomida Lukas kiyiklar ovi bilan shug'ullanadi va bu albatta to'g'ridan to'g'ri o'sha ov, lekin butun syujetga qaraydigan bo'lsak, ov degan so'z bu ramziy ma'noda keladi. Kinoda inson ruhiyati ovlanadi. Jamiyat Lukasni aybdor deb hisoblay boshlaydi. Undan hamma yaqinlari yuz o'giradi. Do'konga kirganda o'sha eng alamli epizodlardan do'konga kirganida uni ham, hatto o'g'lini ham do'kondagilar haydab chiqarishadi. Keling endi kinoga psixologik tomondan ozroq yondashib ko'ramiz. Dastlab ijtimoiy stereotiplarga to'xtalib o'tamiz. Inson miyasi bolalarning fikrlarini mutlaq haqiqat deb qabul qiladi. Ba'zida ularni analizini qilmaymiz. Bolalar esa fantaziya va haqiqatni adashtirib yuborishi mumkin. Bilib bilmasdan ba'zi narsalarni, ba'zi xayollarini haqiqatga interpretatsiya qilib yuborishi ham mumkin. Yana bir psixologik jihat bu ommaviy psixoz. Jamiyat biror umumiy xavfni sezsa, shaxsiy mantiqiy fikrlashi o'chadi. Odamlar faktlarni emas, o'z qo'rquvlarini himoya qila boshlaydi. Lukasga qarshi hujum qilayotgan odamlar o'zlarini yomon inson deb o'ylamaydi.
Aksincha, ular o'zlarini bolalarni asrayotgan adolatli qahramonlar deya hisoblaydi. Bu esa jaholatning eng oliy ko'rinishlaridan biridir. Filmda ko'rsatilgan yana bir psixologik holatlardan biri bu tamg'alash effekti, ya'ni stigma. Lukas oqlanadi, uning aybsizligi isbotlanadi, jamiyat uni sekin-sekin qabul qila boshlaydi, lekin eng og'riqli nuqta, endi uning hayoti oldingidek bo'lmaydi. Film oxirida ko'ramiz, Lukas kiyiklarni ov qilib yurgan vaqtida to'satdan unga qarata o'q uziladi va mana shu nuqtada biz tushunib yetamizki, inson hayotida qo'yilgan har qanday tamg'a u umrbodga o'chmas is bo'lib qoladi. Jamiyat sizni kechirishi mumkin, lekin bu sizga bo'lgan shubhalarni aritib yuborishini anglatmaydi. Bilasizmi, ana shu lahzada kim Lukasga qarata o'q uzadi? Kinoda bu ko'rsatilmaydi. O'sha daraxtlar panasidan o'q keladi va o'qni uzgan odam ketadi, soyasi ko'rinadi. Filmda ko'rsatilmagan, lekin bu meni o'zimning shaxsiy taxminim. Lukasga qarata o'q uzgan inson bu Klaraning akasi. O'sha biz boya eslab o'tgan Klaraga planshetida tasvir ko'rsatib o'tgan bola. Nima uchun? Chunki u o'z singlisini himoya qilgisi keladi. Har qanday aka ham o'z singlisi sha'ni oldida o'z singlisini sha'nini himoya qilish uchun har qanday jaholatga, har qanday qiyinchilikka qarshi borishga tayyor bo'ladi. Va u hech qachon Lukasga nisbatan shubhalarini yashirmaydi. Kino davomida ham agar e'tibor berib, Klaraning akasiga e'tibor berib qarasangiz, uning ko'zidagi nafratni sezishingiz mumkin. Bu filmdan yana nimalar olish mumkin? Bu kino bizga bir ogohlantirish. Biz ba'zan tekshirilmagan ma'lumotlar asosida insonlarni hukm qilamiz. Ularni ijtimoiy o'limga mahkum qilamiz. Ijtimoiy tarmoqlar davrida esa bu jarayon yana ham tezlashgan. Birgina yolg'on inson hayotini kulga sovurib yuborishi mumkinligini unutmasligimiz kerak. Mana shu kino, agar bu kinoni ko'rmagan bo'lsangiz, albatta tavsiya qilaman. O'sha video boshida aytib o'tganimdek, ba'zi bir horror kinolardan da dahshatliroq. Kinoni ko'rish albatta og'riqli bo'ladi, dardli bo'ladi, lekin undan chiqaradigan xulosalarimiz bizga nima deydi, keyingi hayotimiz davomida yordam berishi mumkin. Bu kino uchun esa rejissyorga albatta o'z rahmatimni aytib qolaman. Mana shunday kinolarni, mana shunday sifatli kinolarni ko'rishda davom etishimiz va ulardan o'zimizga kerakli xulosalarni chiqarishimiz kerak. Salomat bo'ling.